birinchi urushayotganda manajerga manajerga bergan pulimni chiqarib oladi mana mana deb urayotgan. Man ruslarga boramanda, u o'zbek nimalariga boradi deysizmi? Ruslarga borsa nima farqi bor? Ruslarga borsang urushmas ekanmi? Bir marta urib qo'yadi, uxlab yotaveradi. Keyin o'zing urushni boshlaysan, ustiga chiqib qolibmi? Ha, вообще. Cho'ta men to'ymay qoldim, tur deb boshlayotgandirsan ishte. Anatoliy, tur deb. Kishi yotibman, saunada manish. Kelasizmi? Shunday musulmonlar ko'payib qoldi. Beiymon bas, qalbida iymoni bor. Ayolini hatto telefoni chalik asramaydi. Telefonini ekrani bas, ekranini ustidagi zashitasi bo'ladi. Shu sinib bosak achinganchalik o'zini juft haloli bo'lgan ayolini asramayapti, qizg'onmayapti, o'ylamayapti. Xudo nimaga erkaklarga qizg'on dedi? Nimaga ayollarga o'zingni ehtiyot qil dedi? Chunki siz bilan mana obro'yimiz uyimizdagi ayollarimizga qaysidir ma'noda bog'liq turadi. Xudo saqlasin, uyimizda bitta bizga tegishli bo'lgan ayoldan bir yomon gap chiqsin-da, hammamizni kallamiz qo'pol usim aytaman, chotimizga kirib ketadi. G'ururi bor erkak o'sha mahalladan ketib yuboradi, uyatganidan, orqiganidan. Buguncha bugun. Bugun nima bo'lyapti? Ko'chada karrilaydi, opasi Dubayda. Ko'chada karrilaydi, xotini Turkiyada. Senga bas, o'shni erkaklar eshitib ol. Kim bu senam? Kim bu senam? O'sha o'zingni qishlog'ingni, shahringni eng zo'r kuchligimisan, yo boyimisan? Sen erkak bassan sen. Agar erkak bo'lsang, oningni, opingni, singlingni, xotiningni boqib qo'yarding, qarab qo'yarding, malikadek olib yurarding. Erkak bo'lsang, keliningga zulm o'tkazmasding, o'shunaqa qaynatalar zulm o'tkazayotganlar. Islom yulduzi kanali. Dunyoga mukammal nigoh. Din mashhur bo'ladi azizlar. Din u pataga borish bas din. U bitta mustahab chiroyli amal u. Ta'ziyaga borish bizda pata deydi, shuncha pata deyapman. O'zi pata degan so'z yo'q aslida. Ta'ziya deyiladi. U bitta mustahab, borsangiz savob, bormasangiz gunohi yo'q ish bu ish. Lekin mana uchun vojib bu. Xudo bizni zimmamizga, bo'ynimizga ilib qo'ygan. Ya'ni bo'yniga ilib qo'yganman deydi-yu. Xudo bizni ilib qo'ygan. Onani qonida Xudo erkak ayol bo'lishimizni hal qiladi. Dada buvimiz hal qilmaydi. Menga o'g'il kerak, xotin ikkita o'g'il tug'ib ber deyalmaydi u. Desa u ahmoq. Onani qonida yotganimizni Xudo bo'ynimizga ilib qo'ygan. Nimaga bizni Xudo ayol kishi emas, erkak qilib yaratdi bizni. O'g'il bola qilib yaratdi bizni. O'g'il bola uylanadi, erga tegmaydi. Ha, biz nima bo'layapmiz biz? Qani erkaklik g'urur, subut, labzimiz qatta qolyapti. Allohdan nimani so'rasang, shuni beradi. Ibratli voqea. Tikrit amiri Najmiddin Ayub uzoq muddat uylanmay yurdi. Birodari Asaduddin undan uylanmay yurish sababini so'raganida, o'zimga mosini topa olmayapman deb javob qildi. Saljuqiy sulton Muhammad ibn Malik shohning qizidanmi yoki uning vazirining qizidanmi taklif kelmaganmidi deb so'radi ukasidan Asaduddin. Taklif bo'lgan edi, ammo ular menga mos emas, deya javob berdi Najmiddin. Ukasining bu javobidan ajablanib, unga bulardan ortiq yana kim mos bo'lishi mumkinligini so'radi. Najmiddin akasining bu so'roviga aslida qo'limdan tutib, jannatga yetaklaydigan soliha juft xohlayman. Undan bir farzand ko'rsam, u farzandni yaxshilab tarbiya qilsak va natijada ulg'ayib, mohir chavandoz bo'lib yetsa, hamda musulmonlarni Quddus Sharifga qaytarib olib borsa deyman, deya javob berdi. Asaduddin ukasining bu gapini jiddiy olmadi. Bunaqasini qayerdan ham toparding, dedi e'tiborsizlik bilan. Najmiddin esa kim niyatini Alloh uchun xolis qilsa, Haq taolo uning niyatiga yarashasi bilan rizqlantiradi, deb javob berdi. Kunlardan bir kun Najmiddin Tikrit masjidlardan birida shayx bilan suhbat qilib o'tirgan edi. Uzoqdan bir qiz shayxni chaqirib keldi-da, parda ortida to'xtadi. Shayx Najmiddin izn so'rab qiz bilan gaplashib boshladi. Najmiddin suhbatni eshitib turardi. "Seni qo'lingni so'rab borgan, men yuborgan yigitni nega qaytarding?" dedi shayx qizga. Shunda oqqila qiz, "Ey shayx, u yigitning jamoli va mansabi naqadar ajoyib bo'lsa-da, menga mos emas," dedi. "Qanaqasini xohlaysan?" deya ajablanib so'radi shayx. Qiz esa
aslida qo'limdan tutib jannatga yetaklaydigan solih juft xohlayman. Undan bir farzand ko'rsam, u farzandni yaxshilab tarbiya qilsak va natijada farzand ulg'ayib, mohir chavandoz bo'lib yetishsa, hamda musulmonlarni quddus sharafga qaytarib olib borsa deyman, deya javob beribdi. Najmiddin quloqlariga ishonmasdi. Subhanalloh. Axir bu kalimalarning aynini uning o'zi aytmaganmidi? Axir Najmiddinning o'ylanishi ushbu orzu sababidan kechikmayotganmidi? Axir ushbu orzuning misoli o'sha niyatning ushalish debochasi emasmi? Ha, aynan shunday edi. Najmiddin bu ulkan orzusi yo'lida kazo-kazolarning qizlarini juft olaroq qabul qilmagan, qiz ham aynan shu orzu muhabbatida kazo-kazolarning uylanish takliflarini rad etib kelayotgan edi. Ikkisi ham jannatga yetaklovchi juftni va musulmonlarni Quddusga qaytarib olib kiradigan qahramon farzandni orzu qilardi. Niyatlar xolis bo'lganidan ikki buyuk niyatlar sohiblarini Haq taolo uchrashtirdi. Najmiddin Ayub fursatni boy bermay, shayxdan shu qizga uylanishini so'radi va qizga uylandi. Bu ikki niyat sohiblaridan farzand dunyoga keldi, unib ulg'ayib, yetuk chavandoz bo'ldi. Quddusi sharifni fath qildi va musulmonlarni u yerga safar bilan olib kirdi. Bu zot tarixning oltin sahifalarida faxr bilan eslanadigan Salohiddin Ayubiy edi. Alloh qanchalar qudratli zot. U birgina o'zi uchun qilingan ezgu niyatga olamda olam shumul ishlar qilishga qodir zot. Shunchalar mehribon Alloh. Ey oila ostonasida turganlar, ey o'zlariga juft qidirayotganlar, sizlar hoziroq niyatlaringizga qaranglarcha, nima maqsadda, qanday niyatda juft izlamoqdasizlar? Yuqoridagi saodat sohiblarini nima orzularga yetishtirdi? Albatta Alloh uchun qilingan yaxshi niyat. Ularning niyatlari zamiriga e'tibor beringda, unda musulmonlar sharaf-shoni dillariga beqiyos xizmat yotibdi. Mayli, siz qaysidir yurtlarni zabt etmoqni niyat qilmang. Sizlar ham qo'limdan tutib jannatga yetaklaydigan diyonatli pokiza juft xohlayman. Undan farzandlar ko'rsam, ularni chiroyli tarbiya qilsak, diniga, vataniga, xalqiga buyuk ishlar qiladigan farzandlar bo'lib yetsa, Allohni tanisa, haqqini ado qilsa, oxiratda boshimga toj kiydiradigan farzandlar bo'lsa, deb niyat qiling.